Do'stlar, mana Toshkent, Sankt-Peterburg dushanba va juma kunlarida Toshkentdan Sankt-Peterburgga aka ukalar mana avtovokzaldan reyslar. Keling aka, men bratan, baqirib. Avtobus Mana Toshkent reyslar. Moskva kelinglar. Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg reys va avtobuslar biletlar bilan. Foto Po'latov Safarali. Keling. Safarali. Kimda kim borib kelmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nima gap, shef? Ishonchlimikan reyslar? Biletlar bilan avtovokzaldan bo'lyaptimi? Qo'lingizda biletlar bilan. Reys va avtobuslar telefon qilib kelaverasizlar, nomerlarni yozib qo'yamiz do'stlar. Tanlovda adashib qolmaymiz. Avtovokzaldan Uzavtotrans kompaniyasi avtobuslari Toshkent, Sankt-Peterburg, Piterga primoy reyslarda Nabережный avtovokzaliga borib kelmoqchi bo'lganlar telefon qilasizlar, nomerlarni yozamiz. Aka ukalar mana bitta-bitta joylashyapti. Biletlar bilan yo'lga chiqib ketyapti mana.